Cemaat joyda, aynan odam ko'p yig'iladigan joyda, bozorda bir vallomat profilaktika inspektori xodimga xos bo'lmagan so'zlar bilan fuqaroni siyladi. Ya, hozir nimaga shuncha odam bo'ldi? Menga o'zingizga javob bering deyapman. Ya, siz ishlayotgan men sizga javob beraman. O'zimga javob bering. Bitta men nima? Qaysi biri yo'qman? Nima bittingizni meni ishlayotgan? Assalomu alaykum. Siz Bahodir Brat kanalidasiz va yana men Bahodir. Voqea bugun 2-sentyabrda Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa bozorida bo'lib o'tgan. Videoda ko'rishimiz mumkinki, bu uchastkavoy bozorda maskaga deb fuqaroga bayonnoma rasmiylashtirgan. Buni qarangki, bu oyog'i yerdan uzilgan farosatsiz uchastkavoy fuqaro bilan jamoat jam joyida baqirib tortisha ketadi. O'g'ling Melisa bo'lsin deb zamonaviy usulda fuqaroni qarg'aydi. Senga ham o'tmayapti, o'zim yubordim. Menimcha bu uchastkavoy xizmatdan ancha charchagan ko'rinadi. Bunga bir dam berish vaqti kelganga o'xshaydi. Hurmatli Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasining yuqori mas'ullari. Bu xodimga mana shunday ko'cha gaplarni gapirishi mumkinmi? Bunga bir otpuska berishni vaqti kelmadimi ekan? Biroz dam olib kelsin. Charchab qopti bechora. Hammani ko'z oldida fuqaroga nima deb baqiryapti? O'g'ling Melisa bo'lsin degani nima degani? Biz ham bir bilaylik. Men o'ylaymanki, Farg'onadagi bu uchastkavoyning bu xizmatiga yuqori mas'ullarimiz baho berishadi. Salomat bo'ling.